Ko'pchilik bilan yaqin tanish ekansiz, Toshbaqani tanimasangiz ham. Juda ko'p. Muhabbat mavzusida qo'shiq aytib bering. Muhabbatim qaylardasan, qaysi manzil jaylardasan? Muhabbatim qaylardasan, qaysi manzil jaylardasan? Parkentda. Balkim yarim dilgir yetgan sol kechgan sol saylardasan? Parkentda shashlik qiladi shu. Muhabbatim qaylardasan. Rahmat, matnni qidirishda davom etasiz. Ma'murjon aka, kelinoyimizga atab qaysi she'rni yodlab bera olasiz? Yorim bo'lsang kel, qo'lingni qo'lga ber. Uzoqdan termulib boqmog'ing nechun, yor bo'lmasang oyog'ingni tiy, jonimni o'tlarda yoqmog'ing nechun? Yaqinlashma. Ana. Botir aka, sizchi? Maylidir, kimgadir yoqsa yoqmasa ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Kel, biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik? Rayhon.